mana ularni rasmi. Axir bu men-ku. Yo'q, bu siz emas. Shunchaki sizni qiyofadoshingiz. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? Bu taqdirni menga qilgan o'yini. Suizandın, belki utandım. Gözlerinde yaştım her damlaya sardım. Qancha ichiliyim oxirgi paytda yo'q bo'lib qolasiz. Nimaga mendan haqiqatda yasharding? Tushunmadim, qanaqa haqiqat? Asrorga o'xshaganim uchun men bilan gaplashursan? Ah, Tamam, yo'q unaqa emas, bilasiz-ku, men sizni yaxshi ko'raman. ben utandım. Bilaman. Sen dugoningdan o'ch olish maqsadida men bilan gaplashursan, to'g'rimi? To'g'ri, siz Asror akamga o'xshaysiz, lekin Ya tutuklu men sizni tanlaganman. Tushunarli. Men o'ylab ko'rishim kerak. yalnızım uzaklara, deryaya dal. To'xta. Sığmamış odalara, vapurlar. Guli, yaxshimisan? Qayerdan yaxshi bo'ling? Barcha haqiqatni aytib xursand bo'ldingmi? Ana endi esa Asad akam meni tashlab ketdilar. Sen tashlab ketmaydi. Men ishdan bo'shagani keldim. Bundan buyog'iga sizlarning hayotingizda yo'q bo'laman. Shuni aytgani keldim. Seni benden inan bana kimse kızım olamaz. Kimse ilmeğini boşa boyuna dolamaz. Kimse U ketdi. adres falan soramaz. Yer altındayım kimse beni Kim? aramaz. Mubina. Olan aşkım çocuk gibi yaramaz. Menimcha, u vokzalda uyga qaytyapti. Agar uni yaxshi ko'rsangiz, ortidan boring. Uni qayta yo'qotmang. Meni tashlab ketma. Kechirasiz, bu sizniki emasmi?